Davlatimiz rahbarining Qoraqalpog'istonni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bu borada hududlar aro hamkorlikni yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriqlari ijrosini ta'minlash maqsadida Namangan viloyati delegatsiyasi Qoraozak tumanida bo'ldi. Delegatsiya a'zolari avvalgi o'rganishlardagi aholi murojaatlaridan kelib chiqib, ishga kirishdilar. Bugün Qoraozak aholisi uchun maktabgacha ta'lim tashkilotlari juda ham zarur. Shundan kelib chiqib dastlabki manzil Qoraozak ovuli bo'ldi. Loyiha qiymati 4.5 milliard so'm bo'lgan 80 o'rinli maktabgacha ta'lim tashkilotiga tamal tosh qo'yildi. Shuningdek, xotin-qizlar murojaatlardan kelib chiqib, ularni band qilish maqsadida 10 nafar ayolga tikuv mashinalari hamda kerakli anjomlar topshirildi. Qolaversa, ovul yaqinida ayollar uchun ko'chma go'zallik saloni qurib, foydalanishga topshirildi. Bu yerda ham ayollar ish bilan band bo'ldi. Bundan tashqari, tuman aholisi daromadini shakllantirish va kambag'allikni qisqartirish maqsadida hududni parrandachilikka ixtisoslashtirish rejasi ishlab chiqildi. Shu asosda mahallabay ish tashkil etilib, tuman aholisiga 21.5 ming bosh zotdor parrandalar tarqatildi. Delegatsiya a'zolari Qoraozak tumanidagi 33 ta umumta'lim maktablarda va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham bo'lishdi. Muhimi ushbu maktablarga elektron doskalar, videoproyektorlar, adabiy kitoblar va musiqa asboblari ham topshirildi. Qurilish jumslarining barligi жергілікті бюджеттің есебінен болған болса, ішіндегі жиһаздардың хаммесін Намаңган вилаяты басшылығында 1 миллиард 800-ден зият инвентарлар жеткеріп беріп отырды. Бұл кебі хайырлы ішлер Қораозак туманы марказий шифоханасында хам давам етті. Умуми қиматы 1 миллиард сом болған заманави тиббиёт асбоб ускуналары ushbu manzilga topshirildi. Tumanda ichimlik suv muammosi ham bor. Ayni muammolarni hal qilish maqsadida Namangan viloyat delegatsiyasi Yesmozak Dosnazarov va Berda qishloq fuqarolar yig'ilarida ham bo'lishdi va bu qishloqlarga 4 ta nasos agregatlari o'rnatib berildi. Murojaatimizda hisobga olib xalqimizga mana 3 ovul yelatil punktiga qazayaqli kepe 40 ovul yelatil punktlarga toza ovul suv ichimligini bizlarga tartib beruvga bu toza ichimlik suv meni ta'minlab berganda xalqimizning atidan biz minnatdormiz. Tuman markazida maxsus daftarda turuvchi aholi uchun tashkil etilgan ko'ngilochar dastur esa aholini g'oyat mamnun etdi. Albatta, prezidentimiz topshirig'i asosidagi bu xayrli ishlarda aholini rozi qilish maqsadi bor. 2 kunlik muloqotlarda esa ko'plab qora o'zaklarni masalalari yechim topdi. Takliflari qo'llab-quvvatlandi.